xabarni eshitib bizlar ham juda xursand bo'ldik. Hozir internetda ko'rib o'tirib bolalar bilan hangama qilib o'tirgandim, men aytib qoldim internetda ko'rib va shunday bo'layaptikin desa hamma bola xursand bo'lib, ha yaxshi bo'pti. Endi tayyor to'g'ri Samarqandga uchib boraganmiz, Toshkentga borib, Toshkentdan yana Samarqandga bor degan narsa bo'lmagan, Samarqanddan chiqib to'g'ri uyimizga to'g'ri yetib olganmiz deb hamma xursand. Xudoga shukr, yaxshi bo'ldi degan anovlar bor, bolalar orasida ham o'zimizda ham misol oilaviy anovdan. Yaxshi, bu xabarni eshitib juda xursand bo'ldik. Ko'pmi misol uchun mana shu o'sha Samarqand va Samarqand atrofidan Turkiyada ishlab yurgan yoki o'qib yurgan odamlar? Endi ko'p desa ham bo'ladi, lekin biz ko'p uchratamiz. Misol Oqsaroy degan joyda bor, juda ko'p. Misol kecha bizlar Qurshdagi degan akamiz bor, o'qishi O'zbekiston ketmoqchi, o'rtog'ining to'yiga, jo'rasining to'yiga bir haftaga 25-chiga bilet olamiz deb bilet yuboruvdik. Shunday aytib qolishdi, uni ham juda xursand bo'ldik. Xursand bo'ldi ular ham ko'p, lekin O'zbekistondan misol o'qib yurgan, ishlaganlar, muhojirlar hamon Turkiyada juda ko'p. Hozir bizlar turgan joyda ozroq bo'lishi mumkin, kamroq, lekin Oqsaroy degan joyda juda ko'proq o'zbeklar. Bu misol uchun mana shu Turkiyada O'zbekistonga qiziqayotgan, Samarqand, Buxoro, Xivalarga qiziqadigan turklar ham bormi? Ularga ham qo'l kelishi mumkinmi mana shu yangi joriy qilinayotgan narsa? Endi hozir meni ishxonamda ishlaydigan joyda misol turklar bor, qiziqadi. Samarqandga borsam, aylanib kelsam, shunaqa deb turib, misol bularni hali bu samolyot qo'yilganini hech kim eshitgan yo'q. Balki eshitsa juda xursand bo'lishi mumkin. Misol Samarqandni eshitgan, juda qadimiy anov deb turib, Samarqandni eshitishgan ular ham. Nima deydi, Samarqand bir buyuk anov bo'lgani uchunmi, bu turklar juda yaxshi ko'radi, Samarqandga boramiz, yaxshi joy deb bu yerda ham ta'rif etilgan kitoblari misol ko'chalarda ko'raman, ko'plar Samarqand degan kitoblar chiqariladi, shu eski kitoblar, eski uylar bo'ladi, xuddi shunaqa narsalar juda ko'p ko'rdim bu yerda ham. Hozir chipta borasida qanday, misol uchun mana shu ayni mana shu yoz kunlari O'zbekistonga Turkiyadan uchib borib kelishda chipta bemalol olsa bo'ladimi yoki chiptalar sotilib ketganmi? Yo, chiptalar juda sotilib ketgan. Yo'q, sentabrda, oktyabrda 3-chigacha kecha biz aviakassaga bordik, biletlar yo'q. Bu yerdan misol 330 dollar, 320 dollar bo'lyapti O'zbekistondan kelib ketish. Misol 9 milliongacha chiqibdi biletlar. Toshkentdan kecha eshitib qoldik, biz aviakassada edik, aytib qolishdi. 9 million so'm ekan dedi. Surishtirdik, odamlar dam olishga misol Turkiyaga kelyapti, Turkiyadan u yoqqa ketyapti. Shunaqa biletlar